to'xtasan qayerga? Shu yerda turdi. Spark bratchiga anig'ini bilan olishga jihin yetadimi? Duxing etsang, pulini yetmaydi. Qolib ketgan nima bo'lsa? Men nima ham shuna qilib yuraman, desan bizni ko'rdi. Qorasim.net da premyera. O'qishni boshlagan kecha uxlab qollar misollar yecha vatanik emas u bir nechta. O'qishni boshlagan kecha uxlab qollar misollar yecha vatanik emas u bir nechta. O'qishni bilmas bechara vatanim. Vatanikmas o'qishni hech ham qoldirmas. Vatanikcha vatanikchalik o'qishni ham bilmas. Vatanim vatanikmas o'qishni hech ham qoldirmas. Vatanikcha vatanikchalik o'qishni ham bilmas. Yo'q qizlar bilan telefonda gaplashib uchrashmas. Sevgi kino telefonda gaplashib uchrashmas. Sevgi kino vino nima xayoliga kelmas. Ko'chada yuraveradi, uzoqda emas, marobotda turadi. Do'stini yo'ldan uraveradi, tonggacha ko'chada yuraveradi, uzoqda emas, marobotda turadi. Ko'p qizlar uni biladi. Vatanik masu vatanik, o'qishga hech borgisi kelmas. Vatanik vatanik chalik, qizlarga gap o'tmas. Vatanik masu vatanik, o'qishga hech borgisi kelmas. Vatanik vatanik chalik, qizlarga gap o'tmas. Qani ketdik? Qizlar bilan telefonda gaplashib uchrashmas. Xuddi shunaqa. Senga kino vino nima xayoliga kelmas. Vatanik qizlar bilan telefonda gaplashib uchrashmas. Sevgi kino vino nima xayoliga kelmas. Wow! Evam chiqalasan bitta o'zi zo'rmasan. Uchrashuvga kelmading tepiganda omading. Kecha uchta qizasan raditim boraka qani topkinda da qiynab mani topolmadim asos. Yeah! Ashkilaringdan sani qora partiyin qani qizma emas alif bir qiziqtirar kan sani. Mayli o'qi erinma qizlarga ham berinma. Bu mana senga tilak vatani kimga kerak. Qizlar bilan telefonda gaplashib uchrashmas. Sevgi kino vino nima xayoliga kelmas. Okay. Qizlar bilan telefonda gaplashib